Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ko'plar tushunmadi. Mamat tog'a yana bir qaytargach, o'rtakash kelib Mamat tog'aga kelinning ismi Barnoxon ekanligini aytdi. Ko'zini sal ochib kelin tomonga qaragan Mamat tog'a kelinni g'azab bilan qarab turganiga ko'zi tushib, gapini yo'qotdi. Tvayummat deb mikrofonni o'rtakashga qaytarib berdi. Mazza qilib kulgan Hofiz ko'tarinki ruhda qo'shiq boshladi. Kiyo tomon hammasi raqsga turdi. Kelin tomon bilan birovni ishi bo'lmas. Hammasi ko'rsatilgan hurmatga loyiq bo'layotgan edi. To'y rosa avjiga chiqqanda Inomjon ishlaydigan kasalxonadan kelgan hamshira oq xalatini pirpiratib sahnaga ko'tarildi. Engashib kiyovga Inomjon Tolipovich deganini kelin sal pal eshitdi. Hamshira gapini tugatib ulgurmadi. Inomjon o'rnidan turib, shoshilinch sahnadan tusha boshladi. Yo'lini to'sgan xolasiga to'yni tugatib, kelinni olib kirasizlar deb ko'chada kutib turgan tez yordam mashinasiga o'tirib jo'nadi. Ana sizga to'y. Hamma joyda erkaklar bo'lmasa, ayollarning kayfiyati bo'lmagandek, kiyov yo'qligi uchun kelinni ham kayfiyati abgor bo'ldi. Bir soatda to'yni dumaloq yostiq qilib tugatgan Hofiz yor-yorni boshladi. Kelinni ayollar ichkariga olib kirishdi. Uf degan kelinga qaynona qarab qo'ydi. Inomjon shu ketganicha kechasi soat 1 da kirib keldi. Ismi rasmini qilgan yangalar Inomjonni ichkariga kuzatishdi. Xush kayfiyat bilan ichkariga bismilloh deb qadam tashlagan Inomjonni ichkarida arqonini uzib ketgan tepong'ich ot kutib oldi. Qayerga bordingiz? Hamshira kim u? Qolavermabsiz-da. Ertaga ko'radi mendan. O'ldiraman. Padariga la'nat. Inomjondagi kayfiyat tamom bo'ldi. Inomjon yaxshi gapirib ko'rdi. Tegmang menga. Ertaga hamshirani topib kelasiz. Sizdan boshqa hid kelyapti. Xuddi oldindan Inomjonning hidini biladigandek kelib, kostyumini hidlay boshladi. Paytdan foydalangan Inomjon Barnoxonni sochidan ushladi. Tort qo'lingni. Kelin sildanib, o'zini orqaga oldi. Nima bo'lganini tushunganida divanda shapaloq zarbidan ag'darilib yotar edi. Dod solib eshik oldiga keldi. Tashqaridan qulf qo'yilgan eshikni kuch bilan taqillata boshladi. Hovlining to'poloni chiqib ketdi. Shoshilganda kalit o'lgur topilsa-da eshikni orqa tomoniga odam kelganini bilgan Barnoxon xuddi uni eshik tagida Inomjon biror narsa qilayotgandek yig'iga zo'r berdi. Eshikni ochganlar hayron. Inomjon ichkari xonada telefonidagi ilonchalarni o'ynash bilan mashg'ul edi. "Bolam, chiqib turasizmi?" degan kelinning onasi Inomjonni tashqariga chiqarib yubordi. Tashqarida kelinning bir chinqirgani eshitilib ovoz o'chdi. Bir ozdan so'ng tashqariga chiqqan qaynona "Bolam, kiring" deb uyga chiqib ketdi. Inomjon ichkariga kirdi. Kelinni burni qonagan, yig'lab o'tirar edi. Ona jahl ustida qizini kaltaklagan edi. Inomjon soatga qaradi. Tong ota boshlagan edi. Asta tashqariga chiqqan Inomjon otasini uyg'otib, kecha shoshilinch operatsiya o'tkazganini, muvaffaqiyatli chiqmaganini, bemor kechagi kelinning ammasi ekanligini aytib berdi. Alam bilan to'yxonadan chiqqan amma uyiga jo'nadi. Yo'ldagi kafega kirib, chanqoq bostiga shoshilmay ikki shisha pivani mixladi. Kechki salqinni ko'zlab, eski mijozlarga qo'ng'iroq qila boshladi. Uchrashuv belgilab, yo'lni narigi tomoniga o'tayotganda dunyoni mashinaning chiyillab bosgan tormoz ovozi tutdi. Taraqlagan ovozni ko'pchilik eshitdi. Birgina amma eshitmadi. Ichki a'zolar ezilishligi sabab kecha to'ydan Inomjonni operatsiyaga olib ketishgan ekan. Ana shunaqa to'y bo'lgan edi. Kelin tomon janozaga tayyorlanib keta boshlashdi. Inomjon ishga jo'nadi. Ishxonada ham kecha to'yga kelganlar bor, shuhlar bor, havasmandlar bor. Hay Inomjon Tolipovich deysa, Inomjon tamom bo'lar edi. Uyiga vaqtliroq ketayin desa, baloga qoladi. Kechroq ketaman desa, gapga qoladi. Uyga kelgan Inomjonni kelin iliqqina gaplar bilan
Kechagi hamshirani olib keldingizmi? Yoki o'zim borayimmi deb kutib oldi. Inomjon bugun ham telefonidagi ilonchalar bilan suhbat qildi. Tong otgach, Inomjonni yo'lini to'sgan xolasi bir dunyo gapni eshitdi. Xola, topgan keliningiz odam emas, itku degan Inomjon ishga jo'nadi. Xola kelin topgani uchun uyalib qoldi. Inomjonning tinchligi yo'qoldi. Qadami nazoratda edi. Boshida yaxshi ko'rganidan rashk qilsa kerak deb o'ylagan Inomjon o'zini o'zi yupatib yurdi. Bu rashk deganlari Inomjonni ne ko'ylarga solmadi deysiz? Barnoxonning dastidan kasalxonada urushmagan hamshira-yu farroshlar qolmadi. Barnoxonni og'ziga amma tuflagan ekanmi? Juda og'zi shaloq edi. Bir bolalik bo'lsa, o'zi bilan o'zi o'ralashib qoladi degan kattalar qattiq adashdilar. 6 oylik kelin mahallada urushmagan odami qolmadi. Inomjon ishdan kelar, ko'chada Barnoxon turar. Xuddi shu payt bir chilak olmani ko'tarib ko'chaga chiqqan qo'shni qiz Zebuxon Inomjonga ro'para keldi. Salomalikdan so'ng kelinoyimga olib berasiz deb Inomjonni qo'liga 2 dona olmani tutqazgan Zebuxon balolarga qolib ketdi. Bo'ldi janjal, bo'ldi to'polon. Ko'chadan uyga kirgan Barnoxon qo'linga ilingan narsalarni olib ota uyiga chiqib ketdi. Kattalar o'rtaga tushdi. Bo'lmadi. Mahalla raisi aralashdi. Bo'lmadi. Bir oylarda mardikorchilikdan uyga kelgan Barnoxonning otasi qizini yetaklab chiqdi. Barnoxon hamma aybni erga ag'dardi. Murosaga keltirgan ota o'z uyiga chiqib ketdi. Yarim soat o'tmasdan er-xotinni janjaliga qo'shnilar tomoshabin bo'la boshladilar. Uyga jo'nagan Barnoxon darvozasi oldida otasiga ro'paro keldi. Senga bu uyda joy yo'q degan ota darvozani ichidan mahkamladi. Barnoxon hech ikkilanmasdan katta yo'l tomon keta boshladi. Ertasiga kelgan Barnoxon o'zini yengil kiyimlarini mashinaga yuklay boshladi. Hech kimning nasihatiga quloq solmasdan Toshkentdan ish topganini aytar. Birov bas kela olmas. Xuddi rahmatli amma tirilib kelgandek edi. Ketdi Barnoxon. Ko'chada o'ylanib turgan Inomjonning ko'zi qo'shni qiz Zebuxonga tushdi. So'rashdilar. Kelinoyim ketdimi deb so'ragan qizga boshi bilan tasdiq ishorasini bildirgan Inomjon o'z xayoli bilan band edi. Yaxshi bo'lib ketgani. Qutulibsiz degan qizga hayron qaragan Inomjon qizning kulib turganini ko'rdi. Sal kun o'tmasdan Barnoxonning ko'chadan topgan dugonalari bilan Turkiya davlatiga ishga ketgani haqida gaplar o'rmalay boshladi. Ota qizini beruxsat xorijga ketgani uchun qarg'adi. Eshigimdan tirik bo'lsam kirmaydi yoki o'ligi kiradi deb yubordi. Oradan 6 oylar o'tib Inomjonning onasi arqavarotdan kelin qidira boshladi. Albatta, mo'ljallangan kelinlar qo'shni qishloqlardan bo'lar edi. Bir tandir patirni yopgan ona sovchilikka jo'nadi. Ko'cha boshida uyga kelayotgan qo'shni qiz Zebuxonni uchratdi. So'rashdilar, yo'l bo'lsin xola degan qizga sovchilikka boryapman deb manzilni tushuntirdi. Voy xola, Inom akamni yana olovga tashlamoqchimisiz? Bo'lmaydi. Men u qizni taniyman. Sinfdoshim bo'ladi deb xolani yo'ldan qaytara boshladi. Mahallaning yana bir ayoli kelib, xolani yoniga qo'shildi. Xola unga ham dardini aytdi. Boshqa qiz qurib qolganmi degan ayol ensasini qotirdi. Mahalladagi ayol bir ikki qizi bor xonadonlarni ayta boshladi. Yuring xola, uyga boraylik, o'zim sizga sinfdoshlarimni ko'rsataman degan Zebuxon tugunni ko'tardi. Uyga yetib kelishgach, xola, mahallamizda qizlar ko'p-ku degan Zebuxon xolani o'ray boshladi. Bilmasam qizim, ko'plar bizga qizini bermasa kerak deb qo'rqaman degan qo'shniga "Ha, xola jonima" deb qo'ydi. Siz Inom akamni biznikiga jo'nating. Men sinfdoshlarimni suratini ko'rsataman deb lag'mon osa boshladi. Xola o'rnidan turib dasturxonni ola boshladi. Turaversin xola, onam kelsa shu yerdan bora berasiz sovchilikka deb xolani kuzatib qo'ya boshladi.
qizim bo'lasan. Bir marta og'zimiz kuydi. Sinfdoshlaringni yaxshisini topgin degan xolaga, xo'p-xo'p degan Zebixon, onasini yuvosh desang, bolasi ham loqga o'xshaydi deb kulib qo'ydi. Onasining qistovi bilan chiqib kelgan Inomjon ayvonga ko'tarildi. Ko'rsat sinfdoshlaringni deb qizga qaradi. Iya, Inom aka, nimaga xolamni qiynaysiz? Sizni ko'zingizga bizlar ko'rinmaymiz-da, degan qizga. Rostdan aytyapsanmi deb o'rnidan turib ketdi. Boring, xolamga ayting. Onam ishdan kelsa, biznikiga boshqatdan chiqsinlar deb Inomjonni kuzata boshladi. Zeb, rostdan aytyapsanmi? Bilib qo'ying, men sizga barno emasman. Hammadan qizg'onib yuradigan. Men o'ldirib qo'yishim mumkin, bildingizmi deb kulib yubordi. Inomjon lablunjini yig'ishtira olmay uyga kirib keldi. Tinchlikmi bolam degan onasiga, meni peshonamga qo'shiqlar yozilgan ekanda deb javob berdi. Bir oydan keyingi to'y belgilandi. O'rtadagi taxta to'siq olib tashlandi. Ikki xonadonning to'y kuni bir kunga belgilandi. To'yga o'sha xofiz, o'sha davrakash, o'sha choyxonachi Mamat tog'a taklif qilindi. Tayyorgarlik qizg'in ketar. Men oq kiyim kiymayman degan Zebixon o'ziga atlasdan bir kiyim tiktirdi. Hammaning havasi keldi. To'yda hamma, hatto sahnadan tushib kelin kiyov ham raqsga tushdi. Baxtli oila bo'lib yashay boshlashdi. 6 oylar o'tib, jarchining ovozi mahalla ahlini larzaga soldi. Janozaga, namozi asrga, janozaga. Eshitgan odam borki, astag'firulloh deb yubordi. Barnoxona mashina bosib ketibdi. O'ligi tobutda keldi. Ota tobutni uyga kiritmadi. Ko'chada janoza o'qilib, qabristonga ketildi. Azizlar, behuda rashkdan ibrat olaylik. Hikoya tamom. Muallif Muhammad Rasul. Manzur kelgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.